Assalomu alaykum, azizlar. Araukariya archalarimiz 20 ming so'mdan bo'ladi. Gulxonamizda asosiy 15 ming so'mdan 30 ming so'mgacha bo'lgan narxda bo'ladi. Araukariyani mana kattalari ham bor. Ichi kattaroqlari bor. Buni 1 metrliklari ham bor. Albatta, osma gullar bor. Har xil bo'ladi, buni sortlari bor. Mana bu yerda aglanemalar bor. Aglanemalar ham 15 ming so'mdan bo'ladi. Imperator gullar, bular ham 15 mingdan bo'ladi. Mana bu yerda kratonlar bor. Kratonni mana bu yerda ikki xili bor. Bargi maydasi bo'ladi. Bu yerda bargi kattalari bor. Bargi kattalari. Bular детка lari endi sekin-sekin katta bo'lyapti. Bu gullarimiz ham 20 ming so'mdan. Buni ham ikki xil, uch xil sortlari bor. Sortiga qarab narxi farqi bo'ladi. Mana bu yerda gullarimizdan ham bor. Bular ham 25 ming so'mdan bo'ladi narxi. Qolgan gullarimizni Telegramdan yozsalaring, narxlari bilan tashlab beramiz. Spatifilumni ham kichkinalari bor mana. 10 ming so'mdan bo'ladi bular. Spatifilumni ana kattalari, ular ham yaqinda gullashni boshlaydi. Albatta, spatifilum, albatta, Pomni imperator gullar hammasi. Bitta детка lari bor mana, kichkinalari. Ular ham rosa tez o'sadi. Katta katta bo'lib qoladi ular ham. Aglanemalar mana kattalari. Katta aglanema. Imperatorni gigantlari, buni baylari 70-80 santimetrgacha boradi. Hop, mana bu yerda boshqachalari ham bor. Mana ikki xil, uch xil цвет da bo'ladi. Bular ham rosa chiroyli bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib beramiz. Assortiment katta, bemalol Telegramda yozsalaring, kanalimizda hammasini narxlari bilan tashlab berganmiz. Mana osma gullarni ham пёстрый lar bor. Shunaqa bo'ladi. Mana aglanemalari, boshqachalari bular. Imperatorda ham mana пёстрый lar bor. Yarmi oq, yarmi ko'k. Albatta, ularni ham ko'rsatib. Ularni ham bayi chiroyli bo'ladi. Osma gullar mana 70-80 santimetrdan bo'ladi. Pastdagi raqamga Telegramdan yozaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar. Torflar ham bor sotuvda. Torflar ham tayyorlangan. Usul usullar. Yo'q. Ketib.